Assalomu alaykum, hurmatli Barakali YouTube kanalining obunachilari. Boshlangan kunlaringiz xayrli va barakali bo'lsin. Xudo xohlasa, bugun sanani 14 iyunni sanasiga ko'ra sizlarga baholari bilan скидка da tushgan materiallarimizni tanishtirib o'taman. Videoni oxiridan ko'ringlar. Bu ko'rib turgan стропил laringiz размер i 10,5 3,5lik, uzuni 4 metrlik bo'lgan sosna стропил imiz bo'ladi. Bu стропил imiz ham aksiyaga tushgan. Ya'ni avvalgi bahosi 65 ming so'mdan sotilgan, hozirgi bahosi 61 ming so'mdan qilganmiz. И undan tashqari 10 taxtasangiz bir taxta qo'shib beribmiz. 100 taxtasangiz 10 taxta bo'ladi. Menimcha, bunday narsa hech yerda yo'q. И sifatlarına garantiya beramiz. O'zlaringiz ko'rib, selib olishlaringiz mumkin. И keyingi стропил imiz bu ham aksiyaga tushgan taxtalarimizdan birisi bo'ladi. Размер lari 10 4, uzuni 4 metrlik bo'lgan sosna sifatli стропил larimizdan birisi bo'ladi. Bu стропил imizni avvalgi bahosi 68-70 sotilgan. Hozirda скидка da 65 ming so'mga qo'yganmiz. И undan tashqari ban 10 plus 1 aksiyasına kiradi ichine. Ya'ni 10 taxta olsangizda bir taxta sizlarga бесплатный qo'shib beriladi. 100 taxtada 10 taxta, 200 da 20 taxta. Bu скидка mizni muddati shu taxtalarimiz bo'yicha davom etadi. Pastda telefon nomerlarini qo'yib qo'yaman. Kim nechik размер dagi taxtalar kerak bo'lsa, bemalol telefon urib turib, baholarni so'rashlaringiz mumkin. Hammangizga barakali kutib qolamiz. Bizada sifat birinchi o'rinda.